ko'rinib turadigan joy ma'noni bildiradi. Qo'l va keyingi ishimiz qo'l va oyoqlarga gel surtiladi va elektrodlar qo'yiladi. Gel is applied to the hands and feet and electrodes are placed. Gel is applied. Applied bu surtish, nimadir surtish degani. Gel bu gel. Gel is applied to the hands, ya'ni qo'llarga, and feet, hands and feet oyoqqa. And electrodes are placed va elektrodlar joylashtiriladi. O'ng qo'l qizil, right arm red, chap qo'l sariq, left arm yellow, chap oyoq yashil, left leg green, right leg black. Keyingi bosqich ko'krak qafasiga elektrodlar qo'yiladi. Chest electrodes are placed. Chest electrodes bu ko'krak elektrodlar degani. Birinchi elektrod o'ng tomon, to'rtinchi qovurg'a orasi. First electrode right side, fifth intercostal space. Birinchi elektrod o'ng tomon. First electrode right side. To'rtinchi qovurg'a oralig'i. Fifth intercostal space. Xo'p, keyingisi. Ikkinchi elektrod chap tomon, to'rtinchi qovurg'a orasi. Second electrode left side, fifth intercostal space. Space so'zining ma'nolari ko'p. Space bu sath yoki joy degan ma'nolari ham bor. Ya'ni plashad degan ma'nolari ham bor. Plashad. It is space. Space это plashad. Yoki prostranstvo, ya'ni bo'shliq. Mana shu bo'shliqqa qo'yiladi degan ma'noda ham kelyapti. Keyingi gapimiz yurak. Keyingi elektrodimiz 3-elektrod. Ikkinchi va 4-nuqtalar orasiga. Third electrode between points second and fifth. 4-elektrod 5-qovurg'a o'rta umrov chizig'i bo'ylab. Fifth electrode, fifth intercostal space, mid-clavicular line. Mid-clavicular bu среднеключичный degani. Bu sath yoki joy degan ma'nolari ham bor. Ya'ni plashad degan ma'nolari ham bor. Plashad. It is space. Space это plashad. Yoki prostranstvo, ya'ni bo'shliq. Mana shu bo'shliqqa qo'yiladi degan ma'noda ham kelyapti. Keyingi gapimiz yurak. Keyingi elektrodimiz 3-elektrod. Ikkinchi va 4-nuqtalar orasiga. Third electrode between points second and fifth. 4-elektrod 5-qovurg'a o'rta umrov chizig'i bo'ylab. Fifth electrode, fifth intercostal space, mid-clavicular line. Mid-clavicular bu среднеключичный degani.